Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qaynona anchadan beri betob yotardi. Kelinlari uni oq yuvib, oq tarashar, ayniqsa kenja kelin juda mehribon. Oldida uzoq qolib ketar, ko'ngli nima tusayotganini darrov anglab og'ziga tutardi. Uning muammolasi, xatti-harakatlari samimiy, chin dildan edi. Dardni qaynonasi bilan birga tortayotgandek ezilardi. Tavba, men bor yo'g'i qaynona bo'lsam, vaqt kelsa o'zingni bolangga malol kelasan. Bu baraka topgur jonini berishga tayyora, shunaqasi ham bo'larkanda. Iloho, o'g'lim bilan qo'sha qarisin. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin dedi-yu, o'ylanib qoldi. Axir, o'zi ham ko'zi ochiqligida salomga yarasha alik deganlaridek, buning savobi juda ham ulug' bo'ladi. Ko'ngliga kelgan o'yni amalga oshirishga ahd qildi. Ammo ikkilanib qoldi. Qizim ham katta ro'zg'orga beka, o'zidan orta olmaydi. Kelsa ham keta qolay deb javdirab turadi. Nihoyat ona qiz kelin jam bo'lib qolishdi. Qizim, dedi ona. Labbay onajon, mana buni senga beraman degandim-da, deya barmog'idan tushib ketay deb turgan uzukka ishora qildi ona. Ha, shunaqa degan edingiz, onam, deya qiz ham onaning pinjiga tiqildi. Shu desang, fikrim o'zgarib turibdi-da. Buni ham singlimga bermoqchimisiz? U shundoq ham shilib oldi-ku. Yo'q, mana bu kelinimga bermoqchiman. Ha, bungami? Bu keliningizga gap yo'q. Bilamiz, sizni o'z onasidan yaxshi ko'radi. Lekin uzukni menga bering-u, uni duo qiling deb kuldi qizi. Ona keliniga qaradi. Kelini xursand jilmayib o'tirardi. Ha, xafaligingni ham bildirmaysan-a? Nega unaqa deysiz? Xursandman, oyijon, juda ham xursandman, deya onaning oyoqlarini uqalashga tushdi kelin. Uzukni opamga bering-da, meni duo qiling. Oltin olma duo ol deyishgan. Bu dunyoga hech kim ustun bo'lmagan. Sal kunda ona ham olamdan o'tib, o'g'il qizlar o'z tirikchiligi bilan ovora bo'lib ketdi. Duo olgan kelin bilan eri chala qolgan imoratni bitirib, qarindoshlarni uy to'yiga aytishdi. Chiroyli, barcha sharoitlarga ega bo'lgan ko'rkam hovliga hammaning havasi keldi. "Buyursin, buyursin," dedi ukasi bilan keliniga qarab opa. "Xazina topib oldinglarmi deyman-a?" Baxtiyorligidan ko'zlari chaqnab, yayrab yashnab yurgan kelin, "Bizga nasib qilgan eng katta xazina oyjonimning duolari," dedi.